Mana salafallarimiz ham Abdullayga salom etsam bo'lar-ku. Aytaver aka. O'rtog'im Abdullayga salom. Istedir harakatli bo'lsinlar, Damaslar orzonlab ketdi. Mana do'stlar, Damaslar orzonlab ketdi. Dinalarimizga mana bunday chexlar qadalgan zo'r holatda turib yangi. Qanchasini bergan variant qilamiz? Video davomida aytib kelsangiz tezroq to'plang. 14ni beringlar. Unaqa qilmang endi, bir 10 millionni berishsin. 10 million berasizlar do'stlar. 011 avtomobilni olib ketaverasizlar. Do'stlar, mana ekan Chust avtomashina bozoridamiz biz. Haftaning seshanba kuni Jiguli mashinalarni ko'rsatib o'tamiz. Orasiga bitta-bitta Damaslarni tiqib o'ramiz. Video yoqsa like bosib, kanalni podelitsa qilib do'stlaringizga qo'yaverasizlar. Mana shunday avtomashina narxlarini ko'rsatishda davom etamiz sizlar uchun. Videoni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Shunda bundan keyingi video roliklarni o'tkazib yubormaysiz. Sog' salomat bo'ling, like bosish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Haftaning seshanba kuni Chust avtomashina bozoridan ko'rsatib o'tamiz. Mana ekan ko'rib turganingizdek 07 mashinasidan boshladik. Yili necha dedingiz aka? 85-yilda ishlab chiqarilgan 07 avtomashinamiz. Mana ekan ko'rsatib o'tamiz, balonlarimiz yangi holatda turibdi. 14 yumshoq diska balonlar. Motor qismlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana ekan motorimiz 03 motor, akkumulyatorlarimiz holati yaxshi. Mana ekan choklarimiz hammasi joy-joyida turibdi. Mashinamiz antipress. Kraskasini qanaqa deylik? Kraskamiz necha foiz? Kraskamiz polni qilingan. Detallarimiz o'ziniki. Kaltay petnolarimizchi? Hali bu yerda svarka tekkan joyda. Toza demak. Mana bu yerda ozgina kraskamiz ko'chib qolgan joyi bor ekan. Ichki salg'ovlarimiz ko'rsatib o'tamiz. Pultlarimiz bor ekan. Mana ichki salg'ovlarimiz. Oyoqdagi poliklar qilingan. Sidinalarimiz holati yaxshi, bu yoqda bar. Mexanik korobka ruchnoy, ruchnoylarimiz ishlaydi. Mana rullarimizga qishki chexollar o'rnatib qo'yilgan. Mana ekan orqa salonlarimiz. Torpedaga mana bunday chexollar tashlab qo'yilgan ekan, 48 ming yurgan. Ashivka qismlarimiz, yurganimiz 6-chi kurg ekan. Mana orqa salonlarimiz ko'rinishi. Orqa salonimizga oyoqdagi poliklar tashlangan, chalonkalarimiz bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana oldi tomon ko'rinishimiz. Mana do'stlar, orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz. Choklarimiz ko'rsatib o'tamiz, 80 ta metan gazimiz bor. Mana choklarimiz holati, hammasi yaxshi holatda turibdi, ko'rib turibsizlar. Kaltay petnolarimiz yo'q dedilar. Kraska polni bo'lgan. Narxan qancha aytyapsiz aka? 25 milliondan. 2,5 ming kam bor deyshyapti. Variantga barter kelishaveramizmi? Bartergachi? Qanaqa mashinaga deb olganmi? Kelishasizlar. Mana bunday faralarimizni almashtirib cho'tki qilib, xoroz qilib tayyorlab qo'yishgan. Faralarimiz bir yoqib ko'rsatib qo'y aka. Mana mashinamiz bitta kalsiyat, bitta do'stlar. Bo'ladi aka. Telefon raqamingizni aytasiz. 99-li. 726 93-95 nomerlarga telefon qilaverasizlar. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Har tomonga yurishaveradi. Mana aka hurmatli yurtdoshlar, navbatdagi avtomashinamiz Niva bo'ladi. Yaxshilab ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Balonlarimizdan boshladik. Mana ko'rib turibsizlar, balon holatlarimiz yaxshi, yumshoq diska balonlar, sakatga o'rnatib qo'yilgan ekan. 16-lik balonimiz. Ichki salonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana ekan ichki salonlarimizni ko'rinishi.
Oyoqdagi poliklar tashlangan, sidinalarimiz holati yaxshi, bitta chexol taqib olasizlar. Malibu rulimizni o'rnatib qo'yishgan. Bu nechinchi kurukka yurgan aka? 61 ming yurgan ekan, o'zniki emas, media tizimlarimiz, Pioner ishlab turibdi, ko'rib turibsizlar. Mana avshivka qismlarimizning holati do'stlar. Mana aka ko'rib turibsizlar, bu bir eshikligi. Mana orqasida eshigimiz yo'q. Gaz o'rnatilganmi? Voy, shukro. Mana aka do'stlar. Choklarimiz, yaxshi holatda deb o'ylayman. Ha, mana hamma joyi bor. Bular o'znikimi? Berib yuborasizlarmi? Bularni ham berib yuborishadi. Men so'ramagan joyi, o'zingizlar so'rab gaplasha olasizlar. Mana orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz do'stlar. Nevan cho'tki qilib olib kelib qo'yishgan sotuvga. Mana old tomondan umumiy ko'rinishimiz do'stlar. Aka kraskamizni qanaqa deylik? Polni qilingan. Kalta pitnolarimizchi? Pitnochi. Bo'ldi gap yo'q. Qancha aytyapsiz narxini? 3800 kam bor. Baho qilishdim bozorda? Hal qilishmadi. Variantga kelishamizmi? Bartergach. Qanaqa boshlay barter? Masalan, devoga. Har tomon yurishaveradi hadoy akalarimiz. Bo'ldi gap yo'q. Telefon raqamingizni aytaverasiz. 94lik 301 43-23. Mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Xohlagan yo'lga yurishaveradi. Mana aka, oynalarimiz dars ketib qopti. O'zingizlar telefon qilib, gaplashaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Mana aka do'stlar, 011 avtomashinasini chotki yangilardan ko'rsatib o'tamiz. Mana aka ko'rinishdan ma'lum. Mana aka biz ko'rsatishni boshlaymiz. Do'stlar, mana aka motor qismlarimiz. Motorlarimiz ko'rib tursizlar, yangi holatda turibdi. Rasodlarimiz yo'q. Mana aka chok holatlarimiz. Hammasi joyida turibdi. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshimi aka? Akkumulyatorlarimiz yaxshi mana. Hali gaz o'rnatilmagan-a? Benzinda yurgan ekan. Mana balon holatlarimiz ko'rib tursizlar, yaxshi yangi holatda turibdi. Ichki salonlarimiz ko'rsatib o'tamiz. Mana aka ichki salonlarimiz holati ko'rib tursizlar, ichki holati ham yaxshi turibdi mana. Mana bunday chexollar o'rnatib qo'yilgan sidinalarga oyoqdagi linoleum poliklar bo'lgan, hammasi joy-joyida. Torpedamizga mana bunday chexollar o'rnatib qo'yilgan ekan. Yurganimiz 32558. Bu yoqda mexanik korobka, ruchnoy va avshivka qismlarimiz. Ruchnoylarimiz ishlaydimi aka? Yurganimizchi o'zimiznikimi? O'zimizniki. Mana do'stlar, orqa salonlarimiz. Oyoqdagi poliklar tashlanmagan ekan. Sidinalarimiz holati yaxshi. Kalonkamiz yo'qmi aka? Kalonkamiz yo'q ekan. Do'stlar, choklarimiz ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib tursizlar, zapaska balonlarimiz bor, azgin ishlagan ekan, gaz o'rnatilmagan dedik. Mana ekan chok holatimiz. Ozgina zanglagan joyimiz bor ekan. Bu yoqda bak, benzin. Mana orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz. Mana do'stlar. Mana hamma joyda yaxshi turibdi. Aka pulni qancha aytdingiz? 2300 kami bor. Yo'lda qilib beramiz, xudo xolasa. So'rashdim bozorda. Endi keldinglar. Variantga barter kelishamizmi aka? Variantga qilib bering, tez sotamiz, so'raganlar ko'p. Naqdga kelishar ekamiz, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Telefon raqamingizni aytaverasiz aka. 97li 594 34-20 nomerlarga telefon qilaverasizlar. 24. Kraskamiz qanaqa deylik? Kraskamiz ustidan sepilgan. Kaltayib etnolar? Almashgan joyi yo'q. Hamma joy turadi noy. Mana aka do'stlar, mashinamiz
yangi holatda turibdi. Bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Chust avtomashina bozoridan. Mashina qayiki? Mashinamiz popiki. Mana ka hurmatli do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz 06 bo'ladi. Birochdan ko'rsatib o'tamiz. Motor qismlaridan boshladik. Mana do'stlar, motorlarimiz holati yaxshi turibdi. Moy yemaydi aka. Motorlarimiz holati yaxshi, moy yemaydi. Akkumulyatorlarimiz mana ko'rib turibsizlar. Yangi holatda turibdi. 03 motor. Shoklarimiz ko'rsatib o'tamiz. Aka bitta kalit buragan yuradim bu. Mana balonlarimiz ko'rib turibsizlar. Yumshoq balonlar, holatimiz 50%. Statistikalar o'rnatib bo'lgan ekan. Salonlarimiz ko'rsatib o'tamiz. Yarto ona ko'rsatdik. Quyosh tushib qoladi, kadr yaxshi bo'ldi do'stlar. Uzr so'raymiz. Mana do'stlar, salonlarimiz ko'rinishi. Sidinalarimiz 06 ekan. Oyoqdagi linoleum qilingan quriklar tashlanmagan ekan do'stlar. Tarpedamizga mana bunday jihozlar tashlangan, mexanik korobka ruchkalarimiz mana ekan. Yurganimiz o'ziniki emas ekan. Yurganimiz o'ziniki emas. O'zinikimi? O'ziniki o'stamaydi-ku. 3000 yurgan ekan o'ziniki. Mana ekan do'stlar. Salonlarimiz holati yaxshi holatda turibdi. Mana ekan. Asosiy qismlarimiz. Orta salonumuz ko'rsatib o'tamiz. Mana ekan ichki salonimiz ko'rsatib, salonkalarimiz yo'q ekan. Qo'ylarimiz yo'q, old salonimiz. Ammo yaxshi holatda turibdi do'stlar. Mana ekan do'stlar. Mana do'stlar, bagajimizni ko'rsatib o'tamiz. Gazimiz bor. 80 talim bu. 80 talik gazimiz bor ekan, ko'rib turibsizlar. Metal. Kapromi bu? Bo'yab qo'yilgan ekan-da bu. Bo'yab qo'yilgan ekan, metal bo'lsa. Ko'klarimiz holati yaxshi turibdi mana ekan. Bu. Mana ekan do'stlar. Narxi qancha aytyapsiz aka? 2000 kam bor. Variantga kelishamizmi? Variantga qilib bering, tez sotamiz aka. Variantga so'rgan obunachilarimiz-ku. 10 millionga berib yuborasiz variantga. Mana ekan do'stlar, bunaqasi bo'lmaydi. 10 millionga holati yangi 06. Aka barakan berib qo'yasiz? 10 millionga emas, yarmi 10 million. Xo'p, men ham nima deyman? Yarmi 10 million. Xo'p. Yo'q, nechta bugun endi. Xo'p, mayli. Mana ekan do'stlar, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Telefon raqamingizni aytaverasiz. 467. Nechili? 97li 467. 77 64 nomerlarga telefon qilaverasizlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Do'stlar, mana ekan. 2000 kam bor deyshti. Variantga 10 millionga kelishtirib qo'ydim. Qolganini o'zingizlar uzolaverasizlar. Qancha oyga? Qolgan 10 millionni qancha oyda tushadi? 2 oyga variantga. Berishadi. Mana ekan do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz yana 06 bo'ladi. Bo'lsa yili yangiroqdan. 90-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Balon holatlaridan boshladik. Balon holatlarimiz ko'rib turibsizlar, yangi turibdi yumshoq diska balonlarimiz. Motor qismlarini ko'rsatib o'tamiz. 03 motor. Yog'i yemaydi aka. Motorlarimiz yangi. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshi turibdi. Bitta kalit buraganda yuradim bu. Gaz ustanovka qilib qo'yilgan ekan. Mana bu yerdan ulab pechkaga ham yoqaverasizlar. Portlar to'g'rimi senlar, bo'ldi muhimi. Mana ekan do'stlar, choklarimiz. Ko'rib olinglar. Hammasi yaxshi holatda turibdi mana. Kraskamiz qanaqa deylik? Mana bunday chexollarimizni qadab qo'yishibdi. Ichlari bo'yalmagan. Tondan pastda kraskamiz bor ekan. Ichlariga o'tmagan-a? Yo'q. Ichimizga o'tmagan. Do'stlar, mana ichki salonimiz ko'rinishi. Ko'rib turibsizlar, yaxshi holatda turibdi. Qo'liklarimiz tashlanmagan ekan, sidena holatlarimiz a'lo. Mana do'stlar, mexanik korobkamizni mana bunday narda deydimi?
Erde koşkatıp çöt çekilip kombiyeri koyuştu Rusun önlerimiz. Magnitofon işleydim toka. Yürgenimiz özümüz kim? Yürgenimiz özümüz kim? Probek. 95 bin kilometre. Dostlar bana oynamız ders getip koptu. Manakan afşifke kısımlarımız. Keltay petnolarımız ne deyimiz? Keltayımız yok ya. Manakan dostlar orta salonumuz. Oyoktaki poligler yok. Kalonkalarımız işleydi. Kalonkamız işleydi. Mana dostlar. Ol salonumuz. 95 bin yürgen dedik dostlar. Kört turistler bu. Kaçta minilme geldi gene. Gazım zoruna tılgen dedi ya. Ne işlerlik eken? Mana dostlar. Orka tamanda umumi görünüşümüz. Yaşlar kuru olayla. 65 derlik metan gazımız bu. Mana zapaske bololarımız yenge holat oturuptu dostlar. Çöklerimiz kursu botamız sizler için. Manakan çöklerimiz. Çöklerimiz holat yakşı. Bitti yuva olasılar. Koyanı zor. Rasodumuz yok mu? Manakan bu yerge çöklar kadar koyulgen. Bizden açtık işte muzlap koymaydım hoşuna. Rasodlarımız yok mu toka? Yok yok. Rasodlarımız yok. Dostlar bana bu yerde stop aralarım. Sen borak ya. Kurt kurtla yenge holatta turuptu. Narhan kaç ettiniz toka? 23 milyon. 23 milyon kemi var. O zaman şu birimiz mi? Bu 15 atrofda gelişip olamız mı? 15'ten tepede mi? Variantge gelişemiz mi? Barter geçe? Yok yok. Bakan nakti ya. Bozorda soruştun mu? Hangi soruştun? Hangi çevirmedi? Özellikle geliş olası ile telefon kılıçta. Telefon rakamı zaten orası toka. 91 li. 91 li. 360. 93 80. 90 80 nömerlerge telefon kılığı orası ile işkılı doğru mu? Mana şu nömerde buladılar toka. Körüp tursunlar mana moşinamızı holatı yakşı. 95 mi yürgen. Yılımızı 90 dedik. Ana dostlar yana bir kursu tutamız. Hamma joyda yaxshi turibdi. Mana aka bagajimizni usti ko'rsata olmagan bo'lsam. Mana aka hurmatli yurtdoshlar, navbatdagi avtomashinamiz yana 06 bo'ladi. Yilimiz 74 dedingizmi? 74-yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Jigulimiz. Ko'rsatib o'tamiz. Balon qismlaridan boshladik. Mana aka balonlarimiz holat yaxshi turibdi, yumshoq diska balonlar o'rnatilgan. Mana aka motor qismlarimiz. Bu tomondan ko'rsatib o'tamiz. Mana aka motor qismlarimiz do'stlar. Motorlarimiz 03 motor. Mana aka holatimiz o'zingizlar ko'rib baho bera olasizlar, oladigan sizlar. Kam ko'stimni o'zingizlar telefon qilib gaplashaverasizlar. Mana aka akkumulyatorlarimiz holati yaxshi. Motorimiz yangi qilingan dedik, bir hafta bo'pti, hali apkatkadan chiqmagan. Biz ichki salonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Kraskamiz qanaqa deylar aka? Polni kraska qilingan. Xo'p bo'ladi. Mana aka do'stlar, ichki salonimizni ko'rinishi. Yaxshilab ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana do'stlar, oyoqdagi poliklar tashlangan, sidinamiz holati yaxshi. Ko'rib turibsizlar. Bu yoqda mana skorsimiz, mexanik korobka. I ruchnoylarimiz. Audio tizimlarimiz bor ishlaydi. Ko'rib turibsizlar mana. 97734 km yurgan ekan. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Mana ekan afshifka qismlarimiz holatda do'stlar. Biz orqa salonimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, orqa salonimizni ko'rinishi. Oyoqdagi poliklar tashlangan ekan. Sidinamiz holati sidinamizga bitta chexol taqib olasizlar, mana ko'rib turibsizlar. Kalonkalarimiz bor. Kenvot. Chotkisdan degani bu. Adashmasam Pionerdan ham kuchli, mana afshifka qismlarimiz hammasi yaxshi holatda turibdi. Kalta petnolarimiz nima deymiz? Kalta petnolarimiz bor, topiladi. Gazimiz bor. Mana ekan bagajimizni ko'rinishi. Bu nechtalik bu? 80 talikmi? Mana do'stlar, zapaska balonimiz bor, ishlatilgan ekan. Choklarimiz holati zanglab qopti. Mana bu yerlar teshilib qolgan, nima bo'ladi? Kulchilarimiz bor, hammasi joyida turibdi.
Özel telefon kılıp gelişe uğraşsınlar. Manekan, orka tamamdan görünüşümüz. Yaşlar kursu otamız. Manekan bu yerlerini yaşlar kurup koyuyorlar. Bukkatken bukkatken joylarımız var ya bana. Narxini qancha aytdik aka? 15 milyon so'm. Do'stlar, mana ekan bu mashinamiz hamyon boblardan bo'ladi. 15 milyon kami bor. Variantga kelishamizmi aka? Faqat naqdga, barterga ham yo'qmi? Bozorda so'rashdimi? Endi keldingmi? Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Akamiz xadavoy, har tomon yurishaveradi. Telefon raqamingizni aytaverasiz. 88-li 688 88 Hamma joy 88 bo'lib ketdi aka. Bu mashina qayiqki? Chusiki. O'zimizdan ekan. Do'stlar, mana ekan ko'rib tursizlar, bemalol telefon qilib kelishingiz mumkin, yo'lda qilib beradilar, 15 million kam bor. Do'stlar, mana ekan Chust avtomashina bozoridan Damas avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. Birinchi pozitsiya ko'rib tursizlar. Ha deb Jigullardan ko'rsatavermasdan Damaslardan ham ko'rsatib o'tamiz. Damaslarimiz ham pul topadi. Kerak bo'lsa Jigullardan ko'proq topadi. Mana ekan balon qismlarimizdan boshladik. Yumshotiska balonlar. Yaxshi holatda turibdi, mana ko'rib turibsizlar. Yalpaylarimiz o'rnatib bo'lgan. Biz ichki salonlarimizga o'tamiz do'stlar. Mana ekan ko'rinishimiz. Chiqaraveraylik. Mana do'stlar, ichki salonimiz ko'rinishi. Oyoqdagi gap poliklar tashlangan, sidenalarimiz holati aytmasam ham ko'rib tursizlar zo'r. Mana salafanlarimiz ham hal. Salom etsam bo'laradimi? Aytavering aka. O'rtog'im Abduvaliga salom. Istada harakatda bo'lsizlar, Damaslar orzonlab ketdi. Mana do'stlar, Damaslar orzonlab ketdi, mana shuni olsangiz bo'ladi. Do'stlar, sidenalarimiz holati yaxshi dedik. Mana ekan, mexanik korobka, ruchkalarimiz, tarpeda qismlarimiz ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda turibdi, 74 ming yurgan ekan, 74102 km. Mana ekan, avtoshka qismlarimiz ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Mana do'stlar, mana bu yerda kraskamiz ko'chgan joylarimiz bor ekan, mana e'tibor beringlar. Endi eshik yopilib ochilgandan keyin bo'ladi bunaqa narsa. Ichki salonlarimiz ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, poliklarimiz tashlanmagan ekan, linoleum bu. Sidinalarimizda ko'rib turibsizlar, salafanlarimiz bor. Mana bu yerlarimiz. Yaxshilab ko'ringlar. Yilimiz 2004 deydi do'stlar. Valijon. Mana ekan do'stlar, 74102 km. Mana. Endi yoq qo'yardik. 65 talik metan gazimiz bor do'stlar. Choklarimizni ko'rsatib qo'yamiz sizlar uchun. Mana ekan. Ketganiga bir hafta. Hammasi yaxshi holatda turibdi do'stlar. Bomini donor qildirib bankka kirib. Mana choklarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu choklarimizni bekitib qo'yishdi mana ular. Yo'q, mana. Choklarimiz yaxshi holatda turibdi ekan do'stlar. Mana aka, e'tibor beringlar, hammasi yaxshi holatda turibdi. Narxi qancha aytyapsizlar buni? 4300 aytyapsiz. 4300, kam bor. Variantga barterga qilib bering endi. Naqd bo'laversin. Naqd bo'lmay qolsa-chi? Variant qilib bersangiz tezroq sotiladi, variantga ko'pchilik so'raydi bari. Bankdan yechamiz. Qolganini? Teng yarmini va? Naqdini bersa qolganini. Bo'ldi ana do'stlar. Teng yarmini bank qilib beraverasizlar. 43 million dedik narxini, to'g'rimi aka? Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Kimdagi? Akalarimiz o'zimiz patichiklardan cho'tki qilib berishadi, xudo xolasa. Xo'p. Mayli, telefon raqamimizni bitta qilib ketamiz-a. Buni aytdingizmi? Ha, mana shu mashina akamizdan. Ikkala mashina, bitta bratdan. Nomerini ham bitta qilib chiqarib qo'yamiz. Buni yil nechi ekan? 98. Mana do'stlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi pozitsiya bu ham. Bo'lsa 2004 edi. Rangimiz oq ko'rib turibsizlar. Balon qismlarimizdan boshlaymiz. Buni balonlari yangi ekan aka.
Mana balonlarımız yangi turibdi mana. Soqollari ham o'lmagan hali, ko'rib turibsizlar. Yangi holatda turibdi. İçki salonlarımız ko'rsatib o'tamiz. Mana ekan do'stlar, içki salonlarımız holati. O yoqdagi poliklarimiz yo'q. Sidinalarimiz holati yaxshi turibdi. Rulimizga mana bunday qishki chexollar taqib qo'yilgan, torpedamizga mana ekan chexollarimiz tashlab qo'yilgan. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Mexanik korobka, ruchnoylarimiz, audio tizimlarimiz bor ishlaydi. 89123 km. Alshevka qismlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana bular qaranglar. Mana do'stlar. Alshevka qismlarimiz. Mana bu yerda kraska ko'chgan joylarimiz bor ekan. Bu yerimiz chiriganmi, zanglaganmi? O'zingizlar telefon qilib gaplashib olaverasizlar. Nomerini qoldiraman. Aka, ochib qo'yasiz-a? Ochilmaydimi? Ammo ayli. Onda biz şu yerden ham ko'rsatib qo'yaveramiz. Mana do'stlar, avshivka qismlarimiz orqa tomondan ko'rib turibsizlar. O tepada ko'ch qo'ygan joyimiz bor ekan. Oyoqdagida linoleumimiz bor, o'rigimiz yo'q ekan. Mana ka orqa balonimiz, to'rttala balon yangi do'stlar. Bu metanmi, kapronmi? Metanmi bu, kapronmi? Metanmi? Ya bu tomonda. Bu tomondan kapron bo'lib ko'rinar ekan. Choklarimiz ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Mana ekan nikellarimiz. Mana ekan chok qismlarimiz yaxshi holatda turibdi do'stlar. Bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar. Yurganda 89000 dedik. Bu narxi qancha aytyapsiz? 38000 deyapsiz. 38000. Kam bor, garantiya qilib bering endi buni. Naqd puli borlar telefon qilaverasizlar, ozmincha yetmay qolsa bank qilib berasizlar, qilib berishadi. Buni kraskasi qanaqa? Bundan pastga supurtka bo'lasi yo'q bo'ladi. Tomdan pastga ozmoq sepib qo'yilgan ekan-a? Bulisinchi. Ozmoqda kirilda aytib aytlardi, ozmoq kraskasi bor. Ozmoq bor, 5-10%. Do'stlar, mana bu yerda ozgina kirib qolibdi, mana kraskami bu? Svarkami? Bu kan tashkasi. Bo'pti, bo'lmasa telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 99 li 850 49 82. Do'stlar, mana shu ikkala mashinamiz bitta akadan hozirgi nomerga telefon qilaverasizlar. Video tagida chiqarib qo'yamiz. Mana ka hurmatli do'stlar, obunachilar, 73-yilda ishlab chiqarilgan 011 avtomashinamiz mana. O'zimizni mashinalardan bo'ladi. Mana aka yumshodingizga bo'lolar, balon holatlarimiz yaxshi yangi holatda turibdi. Mana aka soqollarimiz ham o'lmagan ekan bu. Ko'p yurmagan ekan. Motor holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Motorlarimiz yaxshimi? Motorlarimiz zo'r 03 qilingan. 6 zadni mos karobkalarimiz 6. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshi ko'rinyapti. Ichlari zo'rmish qilib. Bitta kalit buraganda yuradi. Kraskamiz qanaqa deylik? Kraska bo'lganda 73 yil kraska qilingan ekan. Mana ekan do'stlar. 5 yil oldin qilingan, endi shundan yuribdi. Aha. Mana do'stlar, bu yerda dars ketgan joyti bor ekan. Biz ichki salonlarimizga o'tamiz. Mana do'stlar, ichki salonlarimiz ko'rinishi oyoqdagi poliklar tashlangan, yangi holatda turibdi. 06 qilingan ekan. Mana do'stlar, sidinalarimizga mana bundan chexollar qadalgan, zo'r holatda turibdi, yangi. Ko'rib turibsizlar. Qarab qo'yilgan ekan mashinaga, mexanik korobkamiz, ruchnoylarimiz. Audio tizimlarimiz Pioneer ishlaydi. 207000 km yuribdi. I avshivka qismlarimiz qolib ketmasin endi. Mana do'stlar, 73-yildagi mashinamiz. Ko'rsatib o'taylik. Orqa salonlarimizga o'tamiz. Mana do'stlar, orqa salonimiz. Oyoqdagi chiroyli qilib poliklar tashlangan. Sidinalarimiz holati vobshe uddar. Mana aka. Old salonimiz. Mana do'stlar, kolonkalarimiz ko'rsatib qo'yaylik. Kenvot kolonkalarimiz o'rnatilgan ekan do'stlar. Mana aka, tom qismlarimiz. Choklarimiz ko'rsatib o'tamiz. Mana do'stlar, bu 65 talikmi? 65 talik metan gazimiz bor.
Mana zapaskalarimiz joyida ishlatilgan. Cho'klarimiz ko'rsatib o'tamiz. Cho'klarimiz zanglab qolgan joylarimiz bor ekan, muhimi chirmagan. Narxan qancha aytyapsizlar? Narxi 1600. Narxi 1600, 16 million kam bor. Variantga qilib beramizmi? Qanchasini bergan variant qilamiz? Video davomida aytib kelsangiz tezroq sotiladi. 14 ni beringlar. Unaqa mi endi bir 10 millionni berishsin? 10 million berasizlar do'stlar. 011 avtomobilni olib ketaverasizlar sizlarga. Qolganini o'zingiz olasizlar. Popku mashinasi necha oyga variant beramiz? Endi telefonlashib kelishib. Mana sizlarga 4 oyga. Mana aka mana bundan chexollar qadab qo'yilgan. Qishga bu ayni muddao bo'ladi. Telefon raqamingizni aytaverasiz. 94 li 506 3833 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Akamiz yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Mana bu yerlarimizga nima bo'lgan? Kraskamiz yorilgan. Mana ekan do'stlar, syomkamizni ham tugatib oldik Chust avtomashina bozoridan. Oxirgi avtomobilimiz mana bu Toyota bo'ldilar. 15 million kami bor. Motor, balon, hadovoy hammasi cho'tki turibdi. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasizlar xudo xolosa. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling deb qolamiz. Tinch bo'linglar.